Jonim Qorbobo, jahannamda bor bobo. Qorbobo, jonim Qorbobo, jahannamda yon bobo. Sani halollab berganlar san bilan birga yonodur. Dinini sotgan xoinlar jahannamda qoladur. Archasini yasatib aylantirar ummatini, mo'minlarni uxlatib kuchaytirar zulmatini. Eshak bobo, xor bobo, jahannamda yon bobo. Aravangda ummatini aylantirma xor bobo. Tog'utlarning itlari halollaydi archani, dinini sotgan najaslar to'poy deydi barchani. Mana yangi yil keldi deb yana fatvo